Judayam ko'pchilikni uje SMS'larini o'qib chiqdim. Hamma bitta savol bergan. Nimaga yechdingiz? Biz sizdan kutmagan edik. O'rtoqla, men ham kutmagan edim. Meni ota-onam ham kutmagan edi. Meni yaqinlarim, meni yaxshi ko'rgan insonim hech kim kutgani yo'q edi bu narsani. Men salkam 1 yildan beri 22 oktyabrda ro'na 1 yil bo'ladi hijobga kirganimga. Hijobda yurganimga. Shu sababli men sizlarga detalma-detal tushuntirib bera olmayman. Bundan oldingi istoriyamda o'qib tushungan bo'lsangiz, tushundinglar, tushunmasangiz, sekin vaqt davomida ko'raverasizlar. Bitta mana emas, sekin-sekin. Mana holatimga ko'pchilik tushadi. Sizlar yaxshi ko'ramasizlar, ehtiyot qilinglar.